Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Mana bugun Bokadan anchadan beri niyat qilgan ukamiz Qobiljon kirib keldilar. Bizning studiyamiz mehmonlari. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Qobiljon, yaxshi keldingizmi? Alhamdulillah. Omonmisiz? Alhamdulillah. Uydagilar, xonadonlar. Allohga behisob shukr. Charchamay. Hali uylanmagansiz, bola chaqa yo'q. Yo'q, hali inshaalloh. Bola chaqani so'rayman desam, lekin hozir mumkin emas, hali uylanmagansiz. Xudo xolasi inshaalloh. Nima maqsadda keldingiz, Qobiljon? Roland ya yetti olib keldim inshaalloh. Sizni programmalaringiz, sizga sagan ovozlar hammasini YouTube'dan ko'rdim. Niyat qiluvdim anchadan beri instrumentumga mana xuddi sizgidaqa bir ovozlar, shu usullar o'rnatib foydalanish niyatim bor edi. Inshaalloh mana niyatimga yetdim. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Xudo xolasa endi boshqa tanish bilishlar bor. Büyük arganchilar bor. Xudo xolasa ularga bir tavsiya qilib qolamiz. Zo'r ekan inshaalloh foydalaninglar. Abdug'afur akamga kelsanglar chiroyli qilib programmalar berib, xudo xolasa bir chiroyli kuningizlarga xizmatda qilib bo'ladi inshaalloh. Roland yetdi, yoqdimi? Qobiljon? Yoqdi aka. Oldin ko'r chalganman, P900 chalganman. Lekin bu mazasi ta'mi boshqacha ekan. Farqi bormi? Farqi bor, albatta bor. Eng avvalo birinchi farqi 10 sekundda ishingizga tayyorda. 10 sekundda zagruzka bo'ladi. 10 sekundda. Mashallah. Bitta narsa olib berasizmi? Qobiljon aka, kuy chalib berasiz? Milliy kuylarimizdan Tanvordan bir singil ijro etib beraman. Bir kuplet, ha? Bir kuplet, ya'ni. Marhamat, eshitamiz. Hammaga omad. Abdug'afur akam qo'l ko'zlarida dard ko'rmasin. Alloh rozi bo'lsin.